Akalar, метровой шпилька ni sizlar shunaqasidan ko'rganmisizlar? To'rtligi bo'ladi. Imedasi shu. Qo'lda endi kattaroq ko'rinyapti, kamera shunaqa ko'rsatib beryapti. Imedasi to'rtlikdan boshlanadi. Buni ko'rmaganlar ham bo'lsa kerak. Keyin 5li и keyin 6li ketaveradi, 42gacha bor. Bundan katta размер lari ham bor. Xudo xohlasa, bundan kattalarini ham заказ bersangiz, заказ ga olib kelib beramiz. Do'konlarimiz bugun shanba, xudo xohlasa, ochib qo'yganmiz, narsalar chiroyli qilib sizlar uchun оптом narxda to'g'irlab qo'yganmiz. Bemalol pastdagi nomerlarga murojaat qilishlari mumkin yokida do'konlarimizga tashrif buyurib, xohlagan narsalarni olishlari mumkin. Sizlarga eng оптом narxda, Instagramdan keldim deb bizni xursand qilib qo'yib, оптом narxda olib ketaverasizlar. Akalar, 15 minglik bo'ladimi, 1,5 millionlik bo'ladimi, 100 millionlik bo'ladimi, xudo xohlasa, sizlarga chiroyli narx qilib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.